bir bor bergan umringizga ravon qilsin Allohim. Taqdiringizga sog'liqni unvon qilsin Allohim. Gina g'ubor yuvilsin, hamroh bo'lsin ezgulik, baxtingizga baxt qo'shib shodon qilsin Allohim. To'kilmasin ko'zdan yosh, porlasin doim quyosh, uyingizni shodlikka mehmon qilsin Allohim. Kim o'tmas bu dunyodan, biz ham siz ham omonatmiz. Bugungina sog' yurganlar erta bitta kamomatmiz. Dunyo aro tasiqmizu ummon aro xasmiz go'yo. Allohimga ming bor shukrlar bo'lsinki, bugun barchamiz sog'u salomatmiz. Avvalambor assalomu alaykum bugungi koshonaga. Sizni bizni hurmat ehtirom ila kutib olayotgan Shirin bobo to'yxona sohibi sohibalariga. Qolaversa, kechamizda beminnat xizmat qilayotgan barcha insonlarga, oshpazlarga, qo'ying kim choyxonchiklari, hammalarga o'z minnatdorchiligimiz bildiramiz. Qolaversa, internet tarmoqlari orqali o'z muxlislariga ega bo'lgan ajoyib video muhandis dukamiz o'zlarini halol xizmatlari bilan oltin tasmalarga 100 yillik kafolat bilan muhrlayotgan video muhandis ukamiz Artur video studiyasiga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Kechamizni hurmatli mehriga boy bo'lgan mehmonjonlar. Bugungi shodiyona kun barchangizga muborak bo'lsin. Tanajoningiz sog', umringiz uzoq bo'lsin. Ilohim topganingizga Alloh rizq-rizasiga barokat bersin. Kechamizni bezab turgan, qarang, go'yoki aybdor insonlardek boshlanib turgan Tohir, Zuhro, Layli, Majnun, Farhoda shirinlari agar qo'llaringiz bo'sh bo'lsa, malol kelmasa, bir chiroyligina qarsak bilan o'tirishga ruxsat bersak, marhamat. Kelin bilan kuyov o'tirishlaringiz mumkin. Birlari qirol, birlari qirolicha. Bugun sizlar ko'ngillaringizni olish uchun har bir inson xizmatda. 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan barcha insonlar xizmatda. Qo'limizdan kelguncha bugun xizmat qilamiz. Maqsadimiz hammamizni bitta oliy maqsad. Ya'ni mana shu insonlar ilohim baxtli, ahli taxtli bo'lishsin, o'zligidan ko'paysin. Allohim qanchaki farzand bersa, 10 tami, 15 tami, nechta bersa ham umr bilan bergan bo'lsin. Mana shularni faqat yaxshi kuni to'yi tomosha tashvishlari bilan yelib yugurishsin. Ilohim kelgan mehmonlarimizga ham hammalariga bugungi shodiyona kun muborak bo'lsin, hamda qadamlaringiz qutlug' kelsin. Tanajonlaringiz sog', umrlaringiz uzoq bo'lsin. Endi ruxsat bersangizlar, davramizni ham soz ham suhbat degandek chiroyli qo'shiqlar bilan davom ettirsak. Kechamizga tashrif buyurgan mehmonlarimiz, ajoyib insonlarimiz bugun kechamizga o'zgacha fayz kiritish uchun xushovoz xonandamiz, muhabbat kuychisi, yosh keksani qalbidan joy olib kelayotgan, eng kerakli bo'lgani jonli ijroda kuylaydigan ajoyib san'atkorimiz, vodiy vohasidan tashrif buyurgan hurmatli ajoyib insonimizni bir gulduros qarsaklar bilan kutib olamiz. Marhamat, Jaloliddin Yo'ldoshev.